Aka, ana Bedapress olib kelgan akamiz boru, mashinasi to'liq bitdi, qarang buni. Полный injektor bo'ldi. Tortishini ko'rasizmi, aka? Qarab turing, aka. Qarang buni ketishini qarang. Voy. Ikkinchi скорость shundoq ko'rsating, aka. Ikkinchi скорость 3 ga olmadim, qarab turing. Qarang, qarang скорость. 3 ga olmadim, qarang, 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 qarang. Qarab turing, aka. Qarab turing. 2da, 2da. Qarang. Voy, aka, samolyot, u samolyot mashina, aka. Qarang, qanaqa funksiyalar qo'yib berdik. Mana buni qarang, mana buni, mana buni qarang. Qarang, mana buni. Ovozini. Nima deyapti mana bular, aka? To'liq injektor bo'lgan, full komplektda. Aka, uncha muncha mashinada shans yo'q, aka, qarang, qarang, qarang. Qarang. Ko'tini ketishini ko'ryapsizmi? Voy. Ey, aka, bunaqa injektor xizmatlar kerak bo'lsa, Proyekt Damasga kelsangiz, aka, yorib beramiz, aka. Injektor yig'ish bo'yicha chempion bo'lamiz O'zbekistonda. Ketdi.